Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Saxovat Kervan abacılar, sağ hürmetli ablaçlar, Xuda xohlasa Azam bilan proyektimize geldik. İnşallah ustalar gelip iş başla veripti Azam bilan. Xudo xohlasa bitdan yine tayyor qilamiz deb turibdi hurmatli obunachilar. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketaverasizlar xudo xohlasa. Endi shu ikki qatning usti qolibdi hurmatli obunachilar. U to'rdagi qati ochib bo'libdilar. Dahliz bilan shu birinchi turgan qatimiz qolibdi hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa bitdan keyin ochib boradilar. Duo qilib qo'yinglar shu insonlarni hurmatli obunachilar. Qo'l ko'mak qilib turibdi yana kelib qo'ldan kelishi. Alloh rozi bo'lsin shu ustalardan. Ne qo'ng'ishilari kelib shu yerga yordam berib o'zlarini olishib turibdilar. Alloh rozi bo'lsin shu qo'shnilardan. Xudo xohlasa hurmatli obunachilar, bitdan keyin iloji boricha bu yerga texnika oldirib, shu joyi yiqtirish ilojini qilamiz inshaalloh. Shu vajlarni bir yon tarafga taxlatamizdan xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, shunchaki ustini shunchaki g'albir taxtalar bilan boslangan yer ham bor ekan buni. Bir qayta bir ajoyib bo'ldi. Bu ustini ishlatamiz bular xudo xohlasa inshaalloh. Ajoyib bo'ldi bu yana. Xudo xohlasa. ارفع ايديك وقدمك الباب ينفك ما خاب من يدعي. Ko'rib turganlaringiz xudo xohlasa. Ana kat ochib turibdilar. Shu bir kat qoldi xudo xohlasa. Bu yoqlar ochildi hurmatli obunachilar. Bu yoqlar ochildi yine. Hammasi bir ikki краска bilan yer qoldi xudo xohlasa. Buni omon bitdan keyin ochib tashlaydilar xudo xohlasa. خطر تقول الخادم القوم دكة حتى من الحاحب ورجواك تفتح وتقول بعد الصوت يا ناس ساكتة. Gaz turbalari bor ekan, shuni kesib turibdilar hurmatli obunachilar, shuni. Baribir kesib turibdilar. يغضب على اللي ما دعاه ويضكه لا من همك في خفا خافق قداك دعواته لليل. Assalomu alaykum ana. Amma so'zgilana. Siz miyatib sovuqda miyat chiqib beri o'tirmang ana. Bir duo bering endi xudo xohlasa ichana giravering siz Dilbar opam endi o'tirganingiz yaxshi. Sovuqda bu yerda o'tirmang ana siz. Xudoyim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Rahmat ana. Bir duo qilib berib. Xudoyim deb yordam bersin. Amin. Karvon boshi bo'lib, Xudoyim ustalar ham sog' salomat bo'lsin. Amin. Boshqa ishlarimiz oxiri xayrli bo'lsin. Xudoyim shu toza joylar omon bitirmak nasib etsin. Hammang duoda o'tiring Allohim. Sog' salomatgina ko'tarib olg'ay. Shu joylar ichida to'y bo'lg'ay, to'yxona bo'lg'ay Allohim. Bu yaxshi oilada yaxshi kunlar Allohim duolarimiz ijobat bo'lg'ay. Olisdagi yo'qdagi yurgan musofirliklarda yurganlar Xudoyim sog' salomatgina rusdagi, o'zbekdagi yetgan bolalarim sog' salomatgina ishlatgina qo'l uchidan yig'dan bo'lib bolalarini to'ylarini joylarini ishlatgaylar Xudoyim. Meni o'ylab bir qadam atlab kelganlarim qadamlarına hasanalar bo'lsin. Xudoyim osmonimiz musaffo bo'lg'ay, suvlarimiz tiniq bo'lg'ay Xudoyim. Xudovanda bu savob ishlari boshlaganlar Xudoyim sog' bo'lg'ay, salomat bo'lg'ay. Dunyo duruncha durg'ay Xudoyim, sochim sayi yosh bergay, umrlari uzun bo'lg'ay, jiplar bilan jip qarg'aylar Xudoyim, bolalarni elida sog' salomatgina yurgaylar, duolarim ijobat bo'lg'ay Xudoyo, Xudovanda yaratgan pok parvardigor Allohim. Amin. Xudoyo, Xudovanda alg'aylar, aldirmag'aylar, do'lg'aylar, xolimag'aylar, do'lg'aylar, doshqaylar, to'kilmagaylar Xudoyo, Xudovanda. Tinchlik, xotirjamlik, osoyishtalik ato qilg'ay Allohim. Amin. Allohu akbar. Duolaringiz ijobat bo'lsin ana. Xudo xohlasa endi ana minni. Endi bundan buyog'ini duo olacak bo'lsam yoningizga giraman o'zim oldingizga. Siz bu yerda o'tirmang ana. Yonboshlab damingizni olib yoting. Xudo xohlasa joy bitgandan beri olib o'tgandan keyin boshqacha bo'ladi inshaalloh xudo xohlasa. Doim o'ng Siz bo'lg'ay. qiynalib o'tirmang bu yerda do'ngib. Bergaysizlar Alloh. Rahmat ana. Sog' bo'lg'ay. Oqshom obunachilarga tushuntirdim. Siz o'zingiz asrang. Xudo xohlasa hammasi oyda bo'ladi. Voy bo'lg'ay. Inshaalloh xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Esa bu yerda o'tirmang. Hozir men Dilbar opam aytaman, u yoqqa ketadi siz, yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek xudo xohlasa ishlarimiz eldiga rivoj topib yotir turgan sayin. Shunda e'tiboringizni qaratib tursangizlar, inshaalloh bitdan keyin shu yerga texnika oldirib, bu joyi bizdirishga harakat qilamiz. Bu turbalar, hurmatli obunachilar, og'ir ekan bu. Buni ko'tarib bo'lmaydi ekan. Iri turba ekan bu, hurmatli obunachilar. Bu texnikaga endiki o'zina bir stropparimizmi, yip bog'lab qolama, buni oldiramiz xudo xolasa. Shu boshqasini oldiramiz, hurmatli obunachilar, ko'rib turganingiz ag'achlar uni olib tashlab turibdilar qarshi. Birinchi yine kichkina delizi qoldi, aslida bir yine bu katta qoldi xudo xolasa. Bu yoqlar ochildi, hurmatli obunachilar, yana bu turba turgan taraf ochildi. Xudo xolasa. Yosh ulug' insonlar shuda qo'ldan kelsa ehson berib turgan insonlarga duo qilib qo'yasizlar. Oqshomki shakar zavodi yon tarafdagi telefon qilaman, ertaga bir ehsonim bor degan inson, hurmatli obunachilar, 1 million berib berdilar. Shu insonni nomidan duo qilib qo'yasizlar. Opamizni duo qilib qo'yinglar. Alloh taolo agar shu qilgan ehsonlar Allohim der yaqinda qabul qilgan bo'lsin. Sizlarning duolaringiz ijobat bo'lib, hurmatli obunachilar, shu yosh ulug' insonlar, hojalar, hojatlar, albatta kunduzgina meni duolaringiz ijobat bo'lib, o'zgarishlar bo'lib turibdi. Qo'ldan kelgancha men ham aytib qo'yatirman yana. Alloh rozi bo'lsin shu ehsonsevar insonlardan. Xudo xolasa, bu yon tarafidan kundan kunga o'zgarishlar ko'rib boraverasizlar endi. Yiqilganni xudo xolasa, hurmatli obunachilar, bu ko'na joyning teyindagi bu kesak tuproqlarni, hurmatli obunachilar, bir joyga chiqarib tashlab, teyini bir ozgina ko'tarsak bo'ldi. Bu qo'shnilarga bir ziyon degizmaydigan holatda xudo xolasa. Angyan tarafini boshlab beramiz inshaalloh xudo xolasa. Duo qilib tursangizlar bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Shu ehson tashlagan insonlarga duo qilib turinglar. Kelib qo'l xizmat qilib turgan insonlar ham duo qilib qo'yinglar. Kelib qo'ldan kelgancha ehson bilan kelib ishlab turgan ustalar ham duo qilib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Shulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Bular ham hali yilga ham nima desam bo'ladi, dim ko'p pul bahoda emas, hurmatli obunachilar. Ishlab, elatda ishlab turgan bahodan yorisini olib turibdilar, hurmatli obunachilar. Alloh rozi bo'lsin shu ustalardan ham. Sog' omon bo'lg'ay shular, qo'llari dard ko'rmagay. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa obeddan keyin qo'ldan kelsa shura texnikani oldirib o'tsak, o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga yana bir syomkalar olib sizlarga yoritib borishga harakat qilaman. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin, hurmatli obunachilar. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirib, layklarni bosib, yaxshi ehsonsevar insonlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Sog' omon bo'lg'aysizlar, hurmatli obunachilar.